Bizning maktabimiz Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Ahmad Yugnakiy mavzesida joylashgan 256 maktab. Bu maktab 1985 yil 22 noyabrda tashkil etilgan. Maktabga men 1996 yil shu maktabga ishga qabul qilinganman. Maktabga ona tili va adabiyoti ustozi sifatida ishga kelganman. Lekin 2000 yil birinchi prezidentimiz Islom Karimov tomonidan milliy istiqlol g'oyasi va ma'naviyat asoslari fani ta'lim tizimiga joriy etilgandan keyin men 2002 yil mana shu fandan dars bera boshladim. Bu fan takomillashib, rivojlantirib, mana ikkinchi yildirki tarbiya fani, ya'ni hozirgi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan tarbiya fani ta'lim tizimiga joriy etildi va bu fan o'quvchilarimizga fanning mazmuni, mohiyati shakllantirib, tushuntirilib kelinmoqda. Men 256 maktabning ona tili va adabiyot o'qituvchisi Usmonqulova Zahira Ehmatovnaman. Ona tili va adabiyot fanidan dars beraman. Bizni 256 maktabda Mirzo Ulug'bek tumani o'qituvchilari uchun tayanch maktabi ochilgan. Mana shu tayanch maktabini moderatori hisoblanaman. Biz bu tayanch maktabida o'qituvchilar bilan kasbiy mahoratlarini oshirish hamda o'quvchilarga ta'lim tarbiya berish jarayonida qiynalayotgan mavzular ustida ish olib boramiz. Sevimli shoirimiz G'ofur G'ulom aytganidek, shuhrat qozonmoq uchun Gerostratdek Diana Mabudin yoqmoq shart emas. O'zgalar baxtiga o'znikin jamlab, shu buyuk binoga bir g'isht qo'ysak bas. Maktab bu ilm ziyo taratuvchi maskan. Shu maskanda ta'lim tarbiya berar ekanman, bundan juda g'ururlanaman. Nega? Negaki har bir ota-ona o'zini farzandini shu bizni o'qituvchilarga ishonib, shu maktabga olib kelishadi. O'quvchilar esa o'zlarini orzu umidlarini mana shu yerda bilim olib, o'zlarini bilimlari orqali amalga oshiradilar. Qanchadan qancha o'quvchilarimiz o'z hayot yo'llarini topishda azgina bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shganimizdan faxrlanamiz, g'ururlanamiz. Men shu 256 maktabda 1989 yildan beri ishlab kelmoqdaman. Shu maktabimizda o'quvchi yoshlarga juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Mana bugungi kunda yangi islohotlar, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'quvchilarimizga ilm olishga katta imkoniyatlar yaratildi. Maktabimizda turli to'garaklar barcha fanlardan, nafaqat ona tili adabiyot, ingliz tili, mana tarix fanlaridan, matematika fanlaridan to'garaklar tashkil qilingan. O'quvchilarni bilim olishi uchun imkoniyatlar yaratilgan. Boshlang'ich sinflar hayoti
farzandlarimiz hayotida juda ham muhim o'rin egalladi. Ushbu maktabda 1993-yildan beri o'zimning pedagogik faoliyatimni olib boryapman. Maktabga ilk marta qadam qo'ygan o'quvchilar ajoyib bir sehrli olamga kelib qolgandek his qilishadi. Ular maktabga kelgan paytlarida yuraklarida qanaqadir hayajon bo'ladi. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi ularga bilim berib, hayot yo'lidagi eng birinchi tasavvurlarini uyg'otadigan, o'qishga, ona vataniga muhabbat his tuyg'usini singdiradigan ustozlar hisoblanadi. Men o'zim 1988-yilda ushbu maktabni bitirib, oliy ta'limni tugatganimdan keyin o'zim o'qigan maktabga o'qituvchi bo'lib ishga kirganman. Mana ushbu maktabga ishga kirganimga ham 29 yil bo'ldi. 29 yil davomida qancha shogirdlarni o'qitib, o'quvchilarga bilim berib, sharafli kasbimdan minnatdor bo'lib ishlab kelmoqdaman. Hozirgi kunda mamlakatimizda biz o'qituvchilarga yaratilayotgan sharoitlar, imkoniyatlar, shunaqangi yorqin sinflar, yangi tahrirdagi dars o'quv qo'llanmalari bizni ish faoliyatimizni olib borishimizga, o'quvchilarga bilim berishga, vatanimiz kelajagini davom ettiradigan kelajak avlodni o'qitishimizga juda ham katta yordam beryapti.
quvonchli ayyomda ularni ham chin dildan qutlab, barchalariga ezgu tilaklarimizni izhor etamiz. Aziz farzandlarim, maktabni bitirib chiqayotgan yigit-qizlarimiz har biri el-yurtimizning mehri va e'tiborida bo'ladi. Bu borada joylarda viloyat, Toshkent shahar va tuman hokimliklari, sektor rahbarlari, mahalla jamoatchiligi, ota-onalar va ustozlaringiz bilan birgalikda sizlarga yaqin ko'makchi va maslahatchi bo'ladi. Mana shunday shukuhli onlarda siz aziz farzandlarimni maktab ta'limini muvaffaqiyatli tamomlab, hayotingizda dastlabki yirik dovondan oshganingiz bilan yana bir bor tabriklayman.